Eras International namoyish etadi. Suhaylxon mahsuloti. Yashasin J. Diya. Voy amaki, ko'zingizga qarab hayding. Sekinroq haydasangiz bo'lmaydimi? Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring deyapman sizlarga. Kimsalar o'zi? Biz haqimizda politsiyaga aytib bergandingku. Ana o'sha politsiyachilarning o'zi sen haqingda bizga hammasini aytib berdi. Biz uyingni ko'rdik. Endi sen ham bizning uyimizni ko'rasan. Hoy, bu yerda nima bo'lyapti? Xolajon, bular meni. Uni ko'tarib olib ketyapmiz. Agar ortiqcha harakat qilsang, unga qo'shib seni ham ko'tarib olib ketamiz. Oh, bu zo'rku. Bunday holatga hech tushmaganman. Shu paytgacha meni hech kim ko'tarmagan. Sizlar ham olmasizlar, o'g'lim. Ey, jim bo'l. Qanday yaxshi. Bola qoling, ko'taringlar meni. Xo'sh, sen gapimni eshit. Ha, buni qo'yib yuboringlar. Mana buni ushlab tur. Men hozir kelaman. Menga qara qizim, umringda hech bunaqa qimmat mashinaga o'tirganmisan? Yo'q, yo'q. Ha, nega bu yerda turib olding? Biz qanday qilib o'tamiz? Qani narroq tur. Sen esa qizim, qo'rqmay ular bilan ketaver. Darvozani oldigacha borsang bo'ldi. Oy, xola, darvozada bizni kim ham to'xtatardi? Tentak voy, to'xtatmaydi, do'p poslaydi. Mayli, xayr. Tezroq bola qalinglar. Xayr, jonlaringni saqlashga urinib ko'ringlar. Alo, Jay. Hay ahmoq, yo'ldan qoch. Yaramas, o'lging keldimi? Hay. Voy, voy, jon. Adabini berib qo'yaman. Ketish kerak. Ularga bu kamlik qiladi. Qochdik. Qochdik. Bu yoqqa. Alo, yigitlardan yuboringlar. Bizga yordam kerak. Qayoqqa qochyapmiz o'zi? Tezroq mashinaga o'tiringlar. Qochib kelgan joyimiz shu yer bo'ldimi? Hozirgina jo'ja xorozlik qilyotgandingku? Yana yigitlardan chaqirsakchi? Nima, jangarilar guruhini chaqiraymi? Okay.
Haliga ayol keldi. Salom. La'natlar. Bularga bu ham kam. Bizni kechiring. Bizdan xatolik o'tdi, xolajon. Bu boshqa qaytarilmaydi. Jem, agar ota-onalaring mana bunaqa harakatlaring uchun yuzingga tarsak tushirganda hozir bu holatga tushmasdinglar. Otang nima ish qiladi? Ular juda qudratli odam. O'sha qudratli odamdan nimani o'rganding? O'zingni ishing bitsa bo'ldi. Qolganlar bilan ishing bo'lmasin. Eshitdingizmi? O'zingni ishing bitsa bo'ldi. Qolganlar bilan ishing bo'lmasin. Pandit, kutib tur. Hozir haqqingni olib chiqaman.
Bu yerde nima qilib o'tiribsiz? Menmi? Seni to'yin kunini belgilab bergani keldim. Oyinga men tavsiya qilgan qiz yoqib tushdi. Oyimni boshini aylantiryapsizmi? Oying yosh qizmidiki boshini aylantirsam. Qo'lingni ishlatma, oqibati yomon bo'ladi. Yomon bo'ladi. Xolajon jey meni urmoqchi. Xush xabarni eshitgach bu ishingdan afsuslanasan. Xo'sh gapir. Peshonangizga bugun kalta kiyish yozilgan ko'rinadi. Shunaqami? Kim kaltaklaydi, senmi? Lekin oying afsuslanasan dedi, ha? Qani aytchi oshna, hamma rasmlar chiroyli turibdi. Lekin mana bunisi bu ahvolda turganiga qiziqyapman. Kimniki bu? Qiziqyapsizmi? Ha. Unda o'zingiz yuzini ochib ko'ring. Shu arzimagan narsani yulib tashlashga kuching yetmaydimi? Mana. Oye! Mana bu sizga jazo. Qiziqayotgan edingiz-ku axir. Nega urasiz? Qani tezda yuzini yopib qo'ychi. Hozir. Oye! Qarang, sizni kimga teng qilib qo'ydi? Voy, yaramas ablahey. Nega urasiz? Shunga shunchami? Mana yulib tashlayman. Xonim, meni urgandan ko'ra, aytingchi, bu go'zal qiz kim? Bu go'zal qiz kim? Qani o'sha qiz? Qayerga ketyapsiz? Qoch yo'ldan. Demak, bir necha yildan beri senga mos yigit qidirib yursam, sen bo'lsang vaqtingni mana shu yigit bilan o'tkazib yurganmiding. Repetitorlik qilishga borganingda ham, kino ko'rishga borganingda ham, do'stlaringni yoniga ketganingda ham mana shu bilan birga ekansan-da. Shu paytgacha boplab meni aldagan ekansan-da, a? Ha, shunday. Chunki sizning minglab bekorchi savollaringizga javob berishni istamas edim. Ya'ni, bola kim? Qanday oiladan? Qancha pul topadi? Qaysi ma'budlarga sig'inadi? Vegetarianmi, yo'qmi degan savollarga. Nima deyapti bu? Biror marta bunga shu savollarni berganmanmi? Jey, bir nima desang-chi? Xo'p, Gitaning aytgan gaplaridan so'ng oyimni hayajonlanganidan tillari ham aylanmay qoldi. Ular shunday demoqchilarki, to'yingiz muvaffaqiyatli o'tsin, ajoyib farzandlaringiz bo'lsin, ishlaringiz doimo baroridan kelsin va hayotingiz romantikaga boy bo'lsin. Yo'q. Doimo baxtiyor bo'lsin, totuvlikda yashang. Xullas, oyimni barcha duolari siz bilan ham nafas. Tushundingizmi? Rahmat. Yo'q. Rahmat, oyijon. Oyijon? Rahmat. Shoshmay tur. Mana senga. Bu nima qilganingiz? Sen o'chir ovozingni. Ketdik, Jey. Ketdik, oyi. Tabriklayman. Bir-biringizni asrab avaylang. Bu o'zini kim deb o'ylaydi, to'g'rimi, Jey? Jey? Jey, Jey. Ana shu kunni o'zida yo'q. Jeyga o'zimga yoqqan qizni olib berish.
toy. Bari. Nima? Hoy. Kabir? Maktabdan menda ko'p xotiralar qolgan. Qalaysan, Soma? Yaxshi, Jay Sohib. Yaxshimisiz? Qalaysan? Sizga ta'zim qilyapman, Sohib. Bu urf-odatimiz-ku. Juda hazilkashsan-da. Qoidaga muvofiq, o'qituvchilar senga yordam bera olmaydi. Bir gap aytaymi, Jay Sohib? Bu katta bo'lsa, sizdan ham o'tib ketadi hali, ko'rasiz. Hozir, bir daqiqa. Jay? Ha, xonim. Buning ismi Suman. Salom, Suman. Sumanga yordam berishga odam kelish kerak ekan, lekin haligacha kelmayapti. Unga yordam berib yubor. Hoy, tog'a. Ha. Yordam berib yubora qoling. Ular meni tarix o'qituvchi bo'ladilar. Iltimos. Mayli, xonim. Rahmat. Qayoqqa ketyapsan? Bu yoqdan borsak yaqinroq, oyi. Yaxshi. Tushlik qildingmi? Ha. Ana bu dipak bizni dahamizda yashar ekan? Ha. Tashqarida unga nimalar haqida gapirayotgan edik? Oyi, u hech maktabga kelmaydi. Har safar turli bahonalar to'qiydi. Shunaqami? Ha. Endi esa geometrik formula yig'indisini unga ko'paytiramiz. Ha. Xonim. Eshitaman. Jay qizlarning xonasida nima qilyapti? O'zingiz borib ko'ring. Bu qiz juda qobiliyatli va aqlli. Hech qachon o'z nuqsonini tan olmaydi. Doimo yaxshi baholarga o'qib keladi. Juda ham g'ururi baland. Tirishqoqligi bilan hammaga namuna bo'la oladigan qiz. Mana bu sonlar ko'paytmasi oxirida yozilish kerak. Balandroq gapiring. Mashg'ulotda ham qo'llarim bunchalar toliqmagan edi. Xonim, ha. Qog'oz bilan ruchka topiladimi? Albatta. 500 rupiya. 500 rupiya? Arzimagan narsa buncha qimmat bo'lmasa. Endi tushundim. Shuning uchun ham ko'pchilik bu yerga kino ko'rishga kelmas ekan. Asabiy ko'rinasan. Ana bu yangi ko'chib kelgan qiz bor-ku, o'sha har xil gaplar aytib jig'imga tekkan. Nima deydi? Qachon qarama kichkintoy, kichkintoy deydi. Kichkintoy? Bir kuni cho'milayotgan edim. Eshikni taqillatmasdan ichkariga kirdi. O'shandan beri kichkintoy degan. Menga qara. Sen o'shanda sovuq suvga cho'milayotgan edingmi yo issiq suvgami? Esingizni yeganmisiz? Buni nima farqi bor? Bo'ldi, hazillashdim. Bundan buyon cho'milayotganingda hammomning eshigini yopib qo'y. Jay, iltimos, hojatxonaga olib kel. Iltimos, amaki, olib keling. Albatta, qani kela qol. Bu kimni jiyani o'zi? Meni. Hozir o'tirgandim. Hech qisi yo'q. Kinoni o'tkazib yuborma. Zo'r kinoda. Amaki, tezroq kiraylik. Hozir. Bo'la qoling, iltimos, nimani kutyapsiz? Ayollarniki, axir qanday qilib? Iltimos, yuring, yura qoling. Kechirasiz, xonim. Xolajon. Xolajon, iltimos, meni olib kirib chiqing. Ikkimiz ham bir xil holatda. Qani yura qol. Rahmat. Arzimaydi. Uzr, sizni ham bezovta qildik. Qani, kela qol. Xolajon. Bir xilmiz. Bir xilmiz. Xolam ham menikiga o'xshagan pushti rangli haligi. Hay, jim bo'l. Ha, tushundim. Tog'a, sizga aytgan qo'shni qiz shu. Ko'ramiz endi qanday qilib kichkintoy deb chaqirar ekansan. Kabir. Pinki, bugundan boshlab seni isming Pinki. Hali ko'rasan menda. Ha, qoch, endi ko'rasan. Hey, jim bo'l. Suma, nima bo'ldi? Akam yozib berish uchun imtihonga kelish kerak edi. Xo'sh, negadir shu paytgacha kelmayapti? Qani, uni telefon raqamini aytchi. Alo, akajon, qayerdasiz? Yetib qolay degandim, yo'lni yopib qo'yishdi. Yo'l ochilishi bilan tezda yetib boraman. Alo. Alo, aka? Uzilib qoldimi? Ha, uzilib qoldi. Jin ursin, telefonni quvvati tugab qoldi. Suman, imtihon boshlanishiga bor yo'g'i 15 daqiqa qoldi. Sohib, yo'lni ochmasangiz bo'lmaydi. Bemorning ahvoli og'ir. Kabir. Buncha tirband tinchlikmi? Politsiya xodimlari yo'lni yopib qo'ygan.
Gapirman. Tog'a hozir qayerdasiz? Tirbandda qolib ketdim. Gapir. Suman xonim bor-ku, ularni akalari insho yozib bergani kelish kerak ekan, lekin yo'lni bekiqligi sabab kela olmayapti. Iltimos, o'zingiz kelib yordam bering, bo'lmasa imtihondan o'ta olmaydilar. Yaxshi. Bu yerdan chiqishim bilan tezda yetib boraman, bo'ptimi? Xotirlanmasin, aytib qo'y. Xo'p, sohib. Nima dedi? Ular ham tirbandlikda ekan. Ey xudoyim, o'zing yordam ber. Inspektor sohib, bir ilojini qiling. Singlim bechora nogiron. Bugun imtihon, unga yordam berishim kerak. U meni kutib o'tiribdi, iltimos. Hozir. Iltimos xonim, menga yordam bering. Ming bor uzr suman, ammo bizga mumkin emas. Biror xabar bormi? Haligacha hech gap yo'q. Qara, yosh inspektorimiz qanchalar kuyib pishyapti. Politsiyachi amaki, biz maktabga kech qolyapmiz. Namunchi ularga yon bosmas. O'tir. Namuncha bezovta bo'laverasan. O'tira qol. Hoy. Hoy. Uxlab qoldi-ku. Sir, yo'lni yopib qo'yganimizga yarim soat bo'ldi. Naryoqda tez yordam mashinasi, bu yoqda bolalarni maktabga olib boradigan avtobus. Ozgina vaqtga yo'lni ochaylik. Hamma juda bezovta. Bezovta emas, hammasi ahmoq. O'sha odamni oldida ularni bezovtaligi kech gap emas. Ularga yordam beraman deb afsuslanib yurmagin. Hamma joyiga. Hammani kuttirib qo'yib, bemalol telefonda gaplashib ketishini qarang. Uy joy vazirining qizi. Vazirining qizi? Qani o'tir, ketdik. Nima qilyapsan? Unday qilma, Suman. Jay sohib, nima bo'ldi? Bechoraga hech kim yordam bermadi. Iltimos, uni qutqaring. Suman. Amaki, imtihonim bor edi. Menga yoshga yordam bera olmaysizmi? Do'konga qarab turishga hech kim yo'q-da, qizim. Yo'ldan qoching. O'tkazib yuboring. Iltimos, yordam beringlar. Tez yordam chaqiring, iltimos. Suman, nima qilib qo'yding? Men bir odamni ustidan shikoyat xati yozmoqchiman. Kimni ustidan? Kavita Singh Patel ustidan. Kavita Singh. Kavita Singh Patel ustidan. Shunday obro'li odamning qizi ustidan, a? Ha. Nima qilayotganingizni bilasizmi? Aytganlarimni qog'ozga tushiring. Boshimizga qanday musibat tushganini bilmaysiz. U tufayli tirbandlikka tushib qoldim. Nogiron singlimni yoniga ketayotgan edim. Bu men Siddiqiyman. Nima qilyapsiz? Bola kimniki? Meniki.
İsmi nima? İsmi haligi Lakhan. Baxtiga farzandi topildi. Eshitishimcha qandaydir tilanchi o'g'irlab ketgan ekan. Bir pastga do'konga kirgandim, kimdir ko'tarib olib ketib qotdi. Asosiysi topildi-ku. Xudoga shukr qiling, sog' salomat ekan. Ha. Jay. Savob ish qildingiz. Rahmat. Yaratganning o'zi qo'llasin. Ha, bu yaxshiligingizni qanday qilib qaytarishni bilmaymiz. Sizdan bir umr qarzdormiz. Rahmat. Agar siz bizni yaxshilik qildi deb o'ylasangiz, rahmat aytishning hojati yo'q. Uning evaziga 3 ta odamga yordam ko'rsating. Va o'sha 3 ta odamga ham ayting. Ular ham 3 ta odamga ezgulik qilsin. Unchalik tushunmadim. Iltimos, bularni oling. Sizlarga yordam berganimdek siz ham 3 ta odamga yordam berasiz. Ular ham 3 ta odamga yordam ko'rsatishini aytasiz. Demak, 3 ta odam 3 ta odamga shunday qilsa 9 ta yordam ko'rsatilgan bo'ladi. 9 ni 3 ga ko'paytirsak 27, 27 ni 3 ga ko'paytirsak 81, 81 ni 3 ga ko'paytirsak 243, 10 ni 3 ga ko'paytirsak 729. 729 ta odam 3 ta odamga yordam bersa-chi? 2187 ta. Uni 3 ga ko'paytirsak-chi? 6561 ta. Uni ham 3 ga ko'paytirsak-chi? 19683 ta. Yana 3 ga ko'paytirsak? 177147 ta. 177147 ta odam. Agar 3 ta odamga yordam bersa, ular ham yana 3 ta odamga shunday qilsa nima bo'ladi? Unda Shakuntala ma'budasiga qo'ng'iroq qilishga to'g'ri keladi. 43,046,721 bo'ladi. To'g'rimi? Ha. Qoyil. Shu tariqa bularning soni millionga, milliondan esa milliardga yetadi. Bu juda zo'r g'oya oldim. Qachonki bizda imkoniyat tug'ilsa, albatta yaxshilik qilamiz. Qoyil. Arzimagan gapdan katta g'oya keltirib chiqardi ya. Ha, to'g'ri. Faqat odamlar buni tushunib yetishlari kerak. U juda ham to'g'ri gapirdi. Jay. Barakalla. Nega? Omon bo'ling. Hoy. Kimsiz? Gitaning ukasimisiz? Ha. U do'konga chiqib ketgandi. Keling, biznikida kutib tura qoling. Qani, kelavering, tortinmang. Rengiga juda mos ekan. Keling, keling. Marhamat. Gita bilan oilaviy do'st bo'lib ketganmiz. Qani, o'tiring, o'tira qoling. Ha, men sizga hozir zo'r choy damlab kelaman. O'tira qolsangiz-chi endi? Bizni rengimiz bor-ku, u gujratliklar orasida birinchilardan. Ana bu Buxarat shohning o'g'li bor-ku, o'zicha bizni ringimizga ko'z o'raytirib yuribdi. Otasi Buxarat shoh esa menga. Kelganingizdan juda ham xursandman. O'tiring. Bir zumda choy olib kelaman. Hoy, kichkintoy. Mening uyimga kirib olib, multfilm ko'ryapsanmi? Qani, tezroq o'chir. Kichkintoy, endi bizning ingliz tilimizni eshit. Ingliz tilida suhbat qurishni boshlaymiz. Salom. Xayrli kech, sir. Siz Rinki Shoh bilan suhbatlashyapsiz. Yo'q, sir. Rik Shoh emas, Rinki Shoh. Olib tashla buni. Xo'sh. Sizga qanday yordam bera olaman, sir? Bu yostiq degani ham shunaqa bo'ladimi? Oyim qayerdan olgan ekan buni? Hoy, menga qara, nima qilyapsan? Nima qildim? Orqangga bir qara. Mana ziravorli choy. Jay, sen bu yerda nima qilyapsan? Gita? Juda sho'x bola ekan. Bir daqiqa. Nima bo'ldi, Jay? Kech nima? Noto'g'ri tushundi shekilli. Meni kabr deb o'ylagan ekan. Sen?
İyi, iki oyunuz birbirinizin tanıyorsunuz mu? Ha, siz o şakısınız ha. Kino teatrda sizge püştürenli... Püştüren? Uzur. Püştürenli atırgüller bizge cüde yakadı. Menge hem, onge hem. Yürü kol, kebir kütüyotken borsa gerek. Uzur. Acayip yigit eken. Gita hanım. O kengiz nima ish qiladilar? Harbi edi. Ha, edi deganingiz nimasi? Oyi, qochib kelgan bo'lsa kerak-da, qo'rqanida. Ketdik. Yura qoling. Tentak qiz, valdiray berma, jim. Yura qoling. Opa, ming bor uzr. Harbiy xizmatni tashlab ketishga ukamning qo'rqoqligi emas, bahodirligi sabab bo'ldi. Kapitan, kapitan, orqaga qayting. Nima gap, sir? Ko'p odamimizni yo'qotdik. Maydonni tark etmasak bo'lmaydi, buyruqni bajaring. Yo'q, sir. Bu yerda bechora begunoh bolalarni garovda ushlab turishgan ekan. Nima? Qutqarishga hozirlaning. Ser, tushuning, begunoh bolalarning hayoti xavf ostida ekan. Buyruqni bajaring. Bosh tortishga haqqingiz yo'q. Kapitan Arjun, buyruqni eshitmayapsizmi? Tezda orqaga qayting. Orqaga qayting. Eshitmayapsizmi meni? Qayting. Boshliqlarning gapiga bo'ysunmagani uchun Jeyni harbiy xizmatdan chetlatishdi. Meni kechiring. Hech qisi yo'q. Rahmat. Rahmat dema. Imkon tug'ilsa, uchta odamga yordam qil. Ularga ham mana shunday qilishligini ayt. Xo'p. Bu Jeyning shiori. Shu sababli harbiy xizmatdan haydashgan bo'lsa-da, baribir yordamga shoshiladi. U juda yaxshi inson.
misi dil ko hasayenge rulayenge maar hi dalenge tere naina bade katil maar hi dalenge Nimasini aytay, opa? U telefonda shunday gaplarni aytdiki, aytishga tilim aylanmaydi. Nahotki ayol kishiga bunday gaplarni aytsa, umuman ishongim kelmaydi. Bilasizmi? U Simran haqida shunaqangi ko'p ma'lumotga egaki. Harjit, iltimos. Biz politsiyaga yozib bermoqchi edik. Lekin siz bilan xotirjam bo'ling. Bu uning qo'ng'irog'i. Menga bering. Ha, ko'p daromad topish mumkin. Uzr, muhim qo'ng'iroq. Eshitaman, jay. Qayerdasan? Xitoylik tadbirkorga g'oyamni sotishga harakat qilyapman. Voy, aka sohib, Xitoydan emas, Nepaldanman. Unda anova yoqqa bor. Yaxshi g'oya topasan. Hey, jay, gapir. Meni eshit. Telefoningdan mana bu raqam qayerdan qo'ng'iroq qilayotganini aniqlab ber, iltimos. Xo'p, uzoqroq gaplashib turing. Yaxshi. U bilan uzoq gaplashib turavering. Telefonni o'chirib qo'ymang. Alo. Ha, azizam. Nega tushunmaysiz, sohib? Jay, aniqladim. Alo. Alo. Ukangizning ovoziga o'xshaydi. Muammoingizni hal qilgan ko'rinadi. Kimsan? Doktor? Axir oilaviy doktorimiz Kapadiyaku. Nima? Doktor, bo'la turib-a? Bu qilmishing uchun hali javob berasan. Qilgan yaxshiliklaringiz uchun sizga rahmat. Bunga hojat yo'q. Insonlar bir-biriga doim yaxshilik qilib yashash kerak. Sog' bo'ling. Minnatdormiz. Xayr xonim. Xayr. Ketdik. Xayr, keyingi hafta ko'rishamiz. Xayr. Mast holda mashina haydamanglar. Sohib to'yib olganlar, har kuni shu ahvol. Amaki? Va. Kimdir olib ketadimi? Hech kimim yo'q, yolg'izman. Kech bo'lib ketdi. Uyingizga bora qoling. Riksha, taksi kutaverib charchadim. Hech qaysi Vasant Nagarga borishni xohlamayapti. O'zim o'tkazib yuboraman. Riksha. Qani amaki turing. Ana keldi. Ehtiyot bo'ling. Qayerga borishimiz kerak? Voy, qayerga boramiz, ayting. Qayerga boramiz? Manzilingizni ayting.
Uyumning raqami 5, Vasant Nagar g'arbiy qismida. Men Mira Nagarga borishim kerak. Yo'limiz teskari ekan. Uzr, qani tushing. Iltimos, keksaroq ekan. Keksa bo'lsa, meni rikshamda ketish kerakmi? U yer juda uzoq. Oborib qo'ying. Kech bo'lganda qayoqqa boradi? Hammayli. Rahmat. Rahmatga hojat yo'q. Hayotingizda kech bo'lmaganda 3ta odamga yordam bering. Amaki, ha, sizdan iltimos. Ko'p sharob ichmang, sog'lig'ingizdan ayrilasiz. Ana, yetib keldik. Adashmasdan to'g'ri topib keldingiz. Endi doimiy mijozingiz bo'ladi. Juda yaxshi. Mana haqingiz. Xavfsizlik xizmatiga doir ba'zi masalalar bo'yicha gaplashishni lozim topdik. Yaxshilab o'rganib ol. To'ydan keyin bunaqa imkoniyat topiladimi, yo'qmi? Aslida buni o'rganishni hojati yo'q, lekin buni ham o'rganib olsa, masala hal bo'ladi. Sumit, o'zi ham astoydil harakat qilyapsan. Oyi, siz ham. Menga eshitmayapsiz. Oddiy odam tomonidan topilgan daromad bu tarzda xarajat qilinsa, bu qay darajada to'g'ri bo'ladi? Shuningdek, xavfsizlik xodimlari nazorat qilganlaridan so'ng, fuqarolar ko'pgina musibatlarni boshlaridan o'tkazishga to'g'ri kelyapti. Hozir biz bosh vazirimiz Ashok Pratxan Sohib bilan suhbatga o'tamiz. Ashok Pratxan Sohib, bu haqda nima deysiz? Bilasizmi? Haqiqatan ham xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan aholi ko'p ham bezovta qilinishi kerak emas. Lekin yuqori rahbariyat xodimlari ham inson. Ular ham xato qilishlari mumkin. Shu narsa odamni xavotirga soladiki, rahbar odam xato qilsa, uning jabrini oddiy xalq tortishiga to'g'ri keladi. Sohib haqida qanday fikrdasan? Diplomatik javob berdi. Ba'zi odamlar xavfsizlik tizimidan o'z maqsadi yo'lida noto'g'ri foydalanadi. Unday odamlarga jazo qo'llanilishi lozim. Oqilona fikrlar. Juda yaxshi odamga o'xshaydi. Dono rahbar. Yaxshi odam bo'lgani bilan nima foyda? Baribir u ham, yo'q, men ham u haqda yaxshi gaplar eshitdim. Mayli, qani joyi qo'lingni ber. Nega hayron bo'lyapsan? Men qoyil qoldim. Seni gapingdan keyin odamlarga yordam beryapman va ularga ham 3ta odamga yaxshilik qilishlarini aytyapman. Marhamat, ovqat tayyor, kelinglar. Ovqatlanib olaylik. Qani ketdik. Bu haqda biror narsa eshitmadingmi? Jim, nima bo'ldi? Bu sohibimiz qo'ysang, ko'zlarini sovg'a qilib qo'ya qoldi. Bunday qilayotgan harakatlari kimnidir qalbida albatta chiroq yoqadigan ko'rinadi. Hey, o'chir ovozingni, yaramas. Indamasa, tilingga ko'p erk berma. Bir narsani aytib qo'ymoqchi edim. Dunyodagi hamma odam ham senga o'xshamaydi. Nima deganing bu? Hozir odamlar o'zini tashvishi bilan band. Umuman hozir vaziyat shunaqa. Bir-biringizga yordam beringlar deb aytishga aytamiz, lekin hech kim bunday qilmaydi. Bilasanmi, Jay, menga va'da berishingga to'g'ri keladi. Bu yo'lingdan hech qachon qaytma. Boshqalar senga ergashmasa, hech qachon xafa bo'lma. Yo'q, ergashadi. Vijdoni pok odamlar ko'p. Qaniydi hamma senday fikrlasa, yomonlarga joy qolmasdi. Men bir narsani tushundimki, inson dunyoga bir marta keladi. Shunday ekan, yaxshilik qil, ezgulik qilib yasha. Sen ko'plarga buni o'rgatding. Har bir qalbda bu hukmron bo'lsa, hayotimiz yanada go'zal bo'lardi. To'g'ri. Doim odamlarga yaxshilik ulashishga harakat qilasan. Bilasanmi, o'sha kungi gaplaringdan juda ta'sirlandim. Jamiyatda bunday odamlar ko'p bo'lishi kerak degan xulosaga keldim. Hayot shundan iborat. Kimgadir kimnidir yordami kerak bo'lar ekan. Hamma o'z tashvishi bilan ovora. Kimdir ish qidirish bilan sarson, kimdir qiz qidirish bilan. Men dunyoni ko'rganman. Shuning uchun to'g'risini gapiraman. Ayrimlar o'zicha iltifot bilan chin dildan ko'pchilikka yordam berish niyatim bor deb gapiradi. Lekin yoniga borib, hayotingda nimadir qilganmisan deb so'rasang, sen nimadir qilganmisan? Senchi? Xo'sh? Hech narsa qilmaganman deb javob beradi. Sizlar shunchaki nimadir bo'larmikin degan fikrdasiz.
Lekin hech nima bo'lmaydi. Maylisi. Hayot shunaqa, odamlar shunaqa ham deylik. Birinchi siz yaxshilik qiling. Bundan quvoning. Gapini qarang. Uzr kuya sir. Umringizni sharob ichish bilan o'tkazmasdan foydali ishlarga sarflang. Sohib, sohib. Bu seniki. Bu esa seniki. Mana, sen yutding. Bo'ldi, o'ylavermagin, Jay. Dunyo keng bo'lsa, har xil odam yashaydi, to'g'rimi? Sohib, qornim och, non olishga biron chaqa bering. Aytdim-ku senga, yo'qol bu yerdan deb. Bola bilan ham shunaqa qo'pol gaplashadi. Sohib, ochman, iltimos yordam qiling. Yo'qol dedim senga. Jay, to'xta. Menga qara. Jay, yaxshimisan? Sumit, qonoq yapti. Hozir. Nima qilganing bu? Nima ishing bor? Nima deding? Jay! Hey, bu nimasi? Bas qilinglar. O'sha qizchaga yetdimi? Jay, bo'ldi. Bo'ldi qilsang-chi. Sen ham jo'nab qol. Jay. Bechora. Buni shunday qoldirmayman. Ket. Bu nimasi, Jay? Oynasini sindirding. Oyna ochiq deb o'ylabman. Qizchaga qaraylik. Jarohat og'ir emasmi? Yo'q, sal shilingan. Bolaga ham shunday qiladimi? Nima bo'ldi, qizalog'im? Ey, sohib. Sohib. Kimsiz? Otasimi? Nima? Qizini tilanchilikka qo'yib, o'zi qarta o'ynab o'tirsa-ya? Soppa soq ko'rinasan, ishlasang bo'lmaydimi? Jay. O'zingni bas. Bu bilan yarasini arting. Ehtiyot bo'l, qizaloq. Ketdik. Kayfiyati yo'q ko'rinadi, tinchlikmi? Ha, yo'lda bir odam bilan urushib ketdi. Nega? Bilasan-ku, nohaqlikka chidolmaydi. Nima bo'ldi? Negadir asabiyman. Hayotda bosib o'tgan yo'limga qarasam, ketma-ket muammolar ko'z oldimga kelyapti. Nogiron bir talaba qiz uchradi. Unga yordam bergandim. Shundoq ko'zimning oldida o'z joniga qasd qildi. O'g'irlangan norasida bola. Keyin esa ko'chada tilanchilik qilayotgan qizcha. Qanchalar uzoqroq yurishga harakat qilmayin, oyog'im ostidan chiqaveradi. Nega bular mening ko'zimga ko'rinaveradi? Hammaning ko'ziga ko'rinadi. Lekin ular bee'tibor bo'lishadi. Bilasan, o'zgalarga yordam berish uchun ketayotgan yo'limdan ham chetga chiqishga to'g'ri kelgan. Mana shu tarzda yashashing to'g'ri. Chunki shunday yaralgansan. Shu xislating seni boshqalardan ajratib turadi. Harbiy xizmatdan ketishing ham bir sinov edi. Hayotga o'zgartirish olib kirishga intiluvchilardansan. Bunga ishonaman. Qachon va qay holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar, yaxshilikka intilib yashashimiz lozim. Yomonlik bamisol zaharga o'xshaydi. U juda tez so'rilib ulguradi. Yaxshilik tabiiy malham, lekin albatta o'z ta'sirini ko'rsatadi. Nega maktabga bormayapsan? Maktab bizning uydan juda olisda. Yo'q, boraman. Yo'lda charchab qolyapman. Ma, velosipedimni ola qol. Sog'lig'ingga ham foyda, ham uzog'ingni yaqin qiladi. Rahmat senga. Rahmat kerak emas menga. Uni o'rniga 3ta odamga yaxshilik qil. Qoyir. Keyin ularga ham 3ta odamga yaxshilik qilishlarini ayt.
Bu nima qilganingiz? Bora. Qayerdasan azizam? Seni qachondan beri kutib o'tiribman. Oyijon, menga bu yer yoqdi. Juda zo'r joy ekan. Rostdanmi? Bu yerga kelish fikri mendan chiqdi. To'g'ajon, sizni juda yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman. Kibr bo'ldi qilsang-chi? Nima ye? Buni dunyoga keltirgansiz, ha? Keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Tezroq yuring. Bo'la qoling bu yoqqa. Tezroq yura qoling. Yuring. Ana bu yigit bor edi-ku. O'sha bog'da oilasi bilan sayr qilib yuribdi. Tez yetib keling. Bu yaramasni ta'zirini beramiz. Bunaqa rangli muzqaymoq joni dilim. Tog'ajon, teatrga tushganimizdan beri sizga pishtirang yoqadigan bo'lib qoptimi? Nima? Bu qanaqa musiqa? Pishtiranglilarga xos. Ey, kichkintoy, jim bo'l. Kichkintoy nima? Kichkintoy yong'oq. Kichkintoy yong'oq? Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Mening ismim Rinki. Pinki bo'laqabim. Kabir. Bo'la qol, darsingga kech qolasan. Kel opa, o'zim olib borib qo'yaman. Oyisining ham sayr qiladigan vaqti bo'ldi. Hozir olib ketamiz. Xayr, Pinki. Xayr. Uzr, Rinki demoqchi edim. Xayr, Pinki. Xayr. Qo'y, Rinki, hozir isming Pinki. Pinki, Rinki, Pinki, Rinki. Qani u? Kech qoldingiz. U ablah ketib qoldi. Oilasi bilan birga dedingmi? Ha, ular ichkarida. Hamma tashqariga. Qo'y yuboruna. Ay. Bilasanmi nima bo'ladi? Ukayni qo'ng'iroq qilib chaqir. Jay. Thank you.
Nima bo'ldi? Ana o yaramas mathafga yordam bergan yigitlar bilan kelgandim. Kim u? Xuddi yo'lbarsga o'xshaydi. Oldidan chiqqan odamni g'ajib tashlayapti. Qanday qilib bo'lmasin uni biz tomonga olib kel. Ko'ramiz o'sha yo'lbarsning ahvolini. Harakat qilib ko'raman, sohib. Jay. Uyga ketavering. Yo'q, Jay. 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 To'xtating uni. Ana buni qarang. Bunaqa payt jim turish kerak. Biror jinoyat sodir bo'lgandan so'ng qanchalar buning foydasi bo'lishini ko'rasan. Agar o'saman desang, biror korxol bo'lganidan so'ng o'z vazifangga kelish. Avvaldan harakat qilsang, ko'p narsadan qurib qolasan. Qochishim kerak. Manik sohib, qo'yib yubor. Kimsan o'zi? Men sen zo'ravonlik qilmoqchi bo'lgan ayolning ukasiman. Chuni, u hech qanaqasiga bezor emas. Harbiy xizmatda vatani uchun kurashgan shaxslardan. Xonim, uni asirdaligi bizga ham yoqmayapti. Axir biz ham qonunga qarshi bora olmaymiz. Xonim, ustidan shikoyat tushib bo'lgan. Unga nisbatan chora ko'rishimiz so'ralgan. Agar qo'yib yuborsak, vazifamizdan ozod qilinishimiz mumkin. Sizga birgina maslahatim shuki, yaxshi advokat yollab, uni tezda bu yerdan olib chiqib ketish lozim. Agar dushanbagacha qoladigan bo'lsa, uni bu yerdan olib ketishadi. Meni kechirasiz, xonim. O'sha ablah senmi deng? Uni qo'yib yuboringlar. Ustidan shikoyat xati tushgan. Uni shunchaki qo'yib yubora olmaymiz. Yirtib tashla. Xo'p bo'ladi. Nima qilyapsiz? Axir o'zingiz vazifamizdan ozod qiladi deyotgandingiz-ku. Endi bunday bo'lmaydi. Xavotirlanma, hammasi joyda. Yana nima xizmat? Uni chiqarib yuboringlar. Siz iltimos, jim. Ancha baquvvat ko'rinasan. Lekin chekinadiganlardan emasman. Zor! Yes.
Yok. Kana tur. Uni jahli chiqdi. Ha, yenga olmaymiz. Qochish kerak. Nima bo'lyapti? Nega qarab turibsan? Qani qochdik. Anqayma. Joningdan umiding bo'lsa qoch. Bu yoqqa kelinglar. Mayli, biz ketdik. Kimdan sadaqa so'ragandek yordam kutayotgan bo'lsang, o'sha odamlarning o'zingni yolg'iz tashlab ketishdan toymaydilar. Yaxshi odamni o'zingdek pastkash, hurmat qilganlarni qo'rqoq, diyonatlilarni esa nodon deb bilasan. Ular uxlab yotgan sherga o'xshaydi. Uyg'onib ketgudek bo'lsa. Burda-burda qilib tashlaydi. Aka. Dada, nimani o'ylayapsiz? Unga bu qilmishi uchun o'lim jazosi berish kerak. Ha, dada. Bundaylarga o'lim jazosi boshini kesish orqali emas, boshini egish orqali beriladi. Anavi itni mo'ljalga olib, aylana chizinglar. İki günge dehliğe gidiyip ben. Gelişim bilen ak. Yakşı. Ake. Dedem genime bulgen oza. Başımızda şunca kulfat, cuma oturuşunu karayın. Kim kongura kıldı? Adaş çüptü. Qora rangli kiyimim. Oye! Ahmoq qiz, bu nima qilganing? Qora rangli kiyimlarim qani? Yuvgan olib ketishgan. Rahmat. Qora rang sizga yoqishini aytgan edingiz. Qalay, yarashibdimi? Nazarimda sal kengroqmasmi? Yo'g'i. Lekin qora rang sizga yoqadi-ku. Xursandmasmisiz? Sizni bunday holatda ko'rib juda xursand bo'lyapman. Yo'q, xursand bo'lishingiz uchun qora kiyaman, qorasidan ichaman, qora qahva ichmoqchi edim. Bu kiyimlar o'zingiznikimi? Yo'q. Bu qora qahvachi sizga yoqadimi? Yo'q, unchalik yoqtirmayman. Unda bularning hammasi kim uchun? Siz uchun. Men uchun. Menga qanaqa rasmlarni ko'rsatyapsan-a? Agar menga bunaqa qizlar ma'qul bo'lganda allaqachon Jeyni uylantirib bo'lardim. Xonim, Jey afsuski seshanba kuni tug'ilgan ekan. Tushunmadim. Siz xavotir olmang. Uni to'yini 10 yilda, yo'q, 10 kun ichida o'tkazib yuboramiz. Buvijon, bu sizni laqillatyapti. O'zini to'yi bo'lmagan-ku, qanday qilib tog'amni to'yini o'tkazadi? Bu nimasi? Axir to'yim bo'lgan, ikkita bolam bor deganding. Ha, bolalarim bor, ikkita. O'zimniki.
to'yim bo'lgan axir. Xotiningchi? U bilan ozgina ajrashgandekmiz. Ozgina? Yo'q, yo'q, siz eshiting. Bu meni xatoim bo'lgan. Bir kun uyga barvaqtroq keldim va qo'ng'iroqni chalib, ichkariga kirib qarasam, uyning to'rida soatsoz qo'shnimiz o'tiribdi. Ular biram bezovta bo'lishdiki, ana shundan keyin nikohimiz buzildi. O'zini xotinini yib olmaydi-yu, tog'amni qanday uylantiradi? Yaramas nabiram to'g'ri aytibdi. Sizni urib yubormasin, ehtiyot bo'ling. Hay bolakay, menga bunaqa gaplaringni gapirma. Bari, nari tur. Hozir buni o'zingiz boplab ta'zirini berib qo'yasiz. Nima qilmoqchisan? Mana bu bilan yaxshilab uring. Bu nima qilganing? Mana senga, mana. Uring bu jon, qani yo'qol. Yo'qol. Shuni gaplariga ishonib yurganingizni qarang. Tog'am allaqachon o'ziga qayliq topib bo'lgan. Nima? Qayerda u chiroylimi? Bilasizmi bu jon? Ana u. Buvijon, qarang, hov ana u yerda turibdi. Namuncha chiroyli bo'lmasa, oilamizga juda mos qizga o'xshaydi. Ketdikmi? Ha. Onang uni taniydimi? Ha, axir u bizni yon qo'shnimiz. Uf, buncha besonaqay, bu bizga to'g'ri kelmaydi. Meni o'g'limga bunaqa qizlarni hech ham keragi yo'q. Yo'q demang, yuring keliningiz bilan tanishing. Meni majburlama. Yuring, u juda chiroyli. Sen o'g'limni yoqtirasanmi? Nima? Agar yoqtirsang, ana undan uzoqroq yur. Ulardan so'ra, yana kimlardan uzoqroq yurishingni. Buni men bilmayman. Lekin undan uzoqroq yurmasang, seni kelinim deb tan olmayman. Shunaqa deb bolalaringizni o'zingizdan uzoqlashtirasiz. Ona bo'lganimdan keyin so'zimga kirishi kerak-da, unga ayt, o'zicha faqat u aqlli. Agar shunchalik dono bo'lsa, ukasiga tushuntirib qo'ysin. Kim biladi nima qilib yuribdi? Undan juda xavotirdaman. Unga ayt, uni gaplariga ham quloq soladi. Indamay qarab turishini qara. Nima qilsam ekan? Hammasi seni ishingmi? Qani tez uyga yurchi. Mashinani bu yoqqa qayda. Oyi! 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 Doktor. Jarohati ancha jiddiy. Nima bo'libdi? Ko'p qon yo'qotgan. Zarba natijasida buyraklari qattiq lat yegan. Zudlik bilan bitta buyragini almashtirishimiz lozim, lekin donor kerak. Mana biz ikkimiz bormiz. Ha, lekin qaysi biringizniki to'g'ri kelishi tahlil natijasidan so'ng aniq bo'ladi. Ma, oyi. Yaqinlaringizdan birini buyuragini sizga qo'ygandik. Jarrohlik muvaffaqiyatli o'tdi. Sen berdingmi? Yo'q, oyi. Unda kim? Gita berdimi? Kechirasizlar. Nima? Rayhanmi? Ha, oyi. Ikkimizniki ham to'g'ri kelmagach, Rayhan rozi bo'ldi. Nodonligim tufayli senga qanchalar ozor berdim, qizim. Endi o'zim ham o'tgan narsalarni o'ylab o'zingizni qiynamang. Bu sog'lig'ingizga zarar. Endi hammamiz birga yashaymiz. Mehr oqibatli bo'lamiz. Bu yog'iga shunday yashaymizki, o'tmishni butunlay unutib yuborasiz. Ha.
İyi. Sen u yerda nima qilyapsan? Bu yoqqa kel. Kela qol. O'sha kungi gaplarim uchun uzr so'rayman, qizim. Yo'q, qo'ysangizchi. Yo'q, bojon, undan uzr so'rab o'tirmang. Buni buyrog'i sizga to'g'ri kelganidi, lekin u berishdan bosh tortdi. Yo'q, xolajon, u yolg'on gapiryapti. Jim bo'l, kichkintoy. O'zing jim bo'l, pushtirangli xonim. Xolajon. Xolajon. Hala can. Reyhan sizni chaqiryapti oyi. U meni emas, qandaydir xolasini chaqiryapti. Xola deb chaqiradigan bo'lsang, yana gapirmay qo'yaman. Oyimiz bizdan xafa edi. Bugundan bizga gapira boshlayapti. Alo. Eshitishimcha oying omon qolibdilarmi? O'lmagani yaxshi bo'ldi. Chunki o'z ko'zlari bilan yaqinlarini o'limini ko'rishi lozim. Alo, gapirayotgan kim? Kavita Patel. Eshit. Bu halokat tasodif bo'lmadi. Atayin shunday qilindi. Tushundingmi? Qayoqqa ketyapsan, Jay? O'zingni kim deb o'ylaysan? Ularga qarshi yolg'iz o'zing kurasha olmaysan. Hozir nimadir qilasan. Keyin ular qas olishga harakat qiladi. Hammamizni hayotimiz xavf ostida qoladi. Bugun oyim, ertaga Rayhan, keyin Kabir, so'ng men. Bu qachon yakun topadi, Jay? Barini bas qil. Shuncha yildan so'ng hammasi endi iziga tushdi. Oyim o'lim yoqasidan qaytdi. Bu janjalni shu yerda to'xtata qol. Uzr so'rash kerak bo'lsa so'ra. Seni ham tushunib turibman. Iltimos. Men uchun yo'q deyman. Afzoyidan mendan uzr so'rashga kelganga o'xshamaydi. Sen sohib. Bu yerga hammasiga yakun yasash uchun keldik. Bizni kechiring. Iltimos. Ko'zlarim biroz xiralashib qolgan. Uzoqdan chehrangni yaxshi ko'ra olmayapman. Yaqinroq kel. Yana ozgina. Bo'ldi, to'xta. O'ng tomonga yur. Yana ozgina. Bo'ldi, to'xta. Ozgina oldinroq yur. Bo'ldi. Qimirlama. Qaranglar. İtni joyiga turg'azib qo'ydim. Xo'sh, xursandmisan? Yo'q, dedi. Hammani oldida kuyovingizning hurmati to'xtaldi. Shuning uchun bu undan besh battar bo'lishi kerak. Yaxshi. Sen ham g'azabingdan tush. Bora qol. Oilam bilan o'chakishishdan oldin men haqimda ma'lumotga ega bo'lsang bo'lardi. Bir odam bizga qarshi noto'g'ri yozgan edi. Juda yomon gaplar. Qo'lini kesib tashladi. Yana bir ahmoq esa qonun taraflama bizni qo'rqitishga harakat qildi. Tilini kesib oldik. Mudofaa vaziri bo'lganimda meni joyim xavf xatarda edi. Keyin terroristlarni ishga soldik.
Bu jangda bir necha askarlar nobud bo'ldi. Shundan so'ng vatanparvarlik tuyg'umizni oshirdik. Joyimiz ham saqlanib qoldi. Faoliyatimiz ham jadallashdi. Arzimagan narsani deb bir nogiron qiz o'z joniga qasd qildi. Uning akasi esa qizimni ustidan shikoyat qilmoqchi bo'libdi. Afsus. Uni ham singlisini oldiga jo'natishga to'g'ri keldi. Jay. Ay, qo'yib yubor uni. Qo'yib yubor dedim. Eshitmayapsanmi? Tashakkur. Dunyo yer dumaloq bo'lgani bilan kichkina hamdir. Senga o'xshagan ablah razil yaramaslarni deb begunoh insonlar aziyat chekadi. Buni o'ylashga seni hatto aqling ham yetmaydi. Lekin bu safar sen uchun xavfli odamga uchrading. Bundan buyon biron nojo'ya ishga qo'l ursang, o'zingga yomon bo'ladi. Senga o'xshab itni o'rniga turg'azdim deb maqtanib o'tirmaydi. Boshingga itni kunini soladi. Meni opam jutni ishonmasa gapirmaydi. Mana bu nol. Xayrli tun. Xayrli tun. Ertaga soat 9 da o'sha yerda uchrashamiz. Men ertaga kelmayman. Yaxshisi siz boshqa odamni yollay qoling. Bu nima deganing? Bilasizmi sohib? Ertaga bu rikshani sotyapman. Boshqa riksha bilan uzog'ingizni yaqin qilarsiz. Nimaga rikshani sotyapsan? Qizimni yaxshi bir kollejda o'qitish uchun. Bilasiz. O'ziga yarasha xarajati bor. Shunga rikshani sotishdan boshqa choram yo'q. Ozgina yig'ib qo'yishga ham imkon bo'lmaganida. Qancha pul kerak bo'ladi? Yo'q, qo'yavering. Voy, menga qara, qancha kerak o'zi? Juda ham ko'p. 20 ming rupiya. 20 ming. Bir daqiqa. Ha. Bir necha oydan beri bugun nafaqam qo'limga tegdi. 60 ming rupiya. Mana buni ol. Sohib, bilasizmi, men ol dedim. Bor. Qizingni yaxshi kollejda kami ko'zsiz o'qit. U yetuk mutaxassis bo'lsin. Bu pullar menda qolgudek bo'lsa, baribir ketib qoladi. Aslida bir yigit biron odamga yordam berib ko'ring. Kunga xursandchilik ulashasiz deb aytgandi. Mana shunday qilgandim, yuzida tabassum ko'ryapman. Rahmat sizga. Rahmat dema. Agar imkon tug'ilgudek bo'lsa, uchta odamga yaxshilik qil. Mana shu uchta odamga ham ayt, ular ham uchtadan odamga yordam qilsin. Shunda dunyo mutlaqo o'zgarib ketadi. Rahmat. Men bora qolay. Bu yig'ilishning eng kattasi bo'lishimga qaramay,
saylov o'tkazishni boshqaga topshiribsiz. Axir uni men o'tkazishim kerak edi-ku. Odamlarning gapiga qaraganda, uni vermaga topshirayotgan ekansiz. Bunda yig'ilishda yengiladigan zaif odamni menga keragi yo'q. Noto'g'ri gapiryapsiz. Jam. Endi sen qoluvding, menga aql o'rgatmagan. Aslida haqiqat shuki, o'zingizdagi ishonchni yo'qotdingiz. O'sha Jay o'zidagi ishonch bilan sizni o'ylantirib qo'ydi. Ko'p gapirib yubormadimi, dada? Ko'p emas, o'g'lim, to'g'risini gapirdi. Bundan keyin yana birortasi bosh ko'tarmasligi uchun Jay'ning butun oilasi bilan kunini ko'kka sovuraman. Ularni yo'q qilinglar. Ko'rdingizmi? Ularni to'yi rostdan ham bo'ldi. Jeyni ham to'yi tezda bo'lishini xohlardim. Mana shu mas'uliyatdan qutulsam, keyin xotirjam Bangkokka ketaman, qo'yaman. Nima? Yaramas. Bangkokka ketarmish. Oy, Johnny. Uf. Alo. Kichkintoy, uyda hech kim yo'qmi deyman? Yo'q, pushtirangli xonim. Juda xursand ko'rinasan, kimnidir to'yi bo'lyaptimi? Yo'q, unashtiruv marosimi. Haligi Ha? Kim bilan gaplashyapti? Bilmadim. Tog'amni. Ah, nima? Unashtiruv? Tog'ayinikimi? Yo'q, senga taklifnoma berishmadimi? Esas, juda yomon bo'pti-da. Mayli, men raqsga tushayotgandim. Raqsingni yig'ishtirganda, telefonni tog'inga ber. Nega yolg'on gapirding? Yolg'on gapirganim yo'q. U shunda ham baribir sizniki-ku. Undan ko'ra borib uni yupating. Hammasi yaxshi. Kabir? Bu yoqqa kel. Alo? Yolg'onchi, yaramas, ablah, yuzsiz, uyalmaysanmi, muttaham? Sen shoshmay tur, hozir borib adabingni berib qo'yaman. Kela qol. Ha, o'yi kulgi qilgani ketyapsanmi? Oyi! Hoy, qayoqqa qaringki? Shirda to'xtating. Madam, xonim, qaytimi? Kerak emas. Rahmat. Rahmatni o'rniga 3 ta odamga yordam bering. Ularga ham 3 ta odamga yordam berishni ayting. Rashk qilib yurmagin. Hammasi bir bo'lishibdi-yu. Ko'raman hali bu marosim nima bilan tugashini. Raqsga tushish, sayr qilish. Nega hayron bo'lasan? Men bilan. Unashtiruv marosimi esa boshqa bilan. Juda zo'r o'ylabsizlar. Lekin men osonlik chaqma bo'lib qolib ketaveradigan qizlardan emasman. Bu nimasi axir? Hoy, kichkintoy, nega oldinroq bu haqda aytmading? Opa, siz hammasidan xabardor edingiz-ku. Sizchi xola, axir kelinim deb oldindan tan olgan edingiz-ku. Hammangiz uchiga chiqqan firibgar ekansiz. Sen-chi? G'irtganda ekansan. U meni o'g'limni haqorat qildi. Nimalar deyapsiz? G A N D A. Ya'ni Yo'q, yo'q. Gujurat tilida u jinni degan ma'noni anglatadi. Muannas tilida jinni nima deyiladi? Gandi. U ham rosa Gandi ekan. Bechora qiz. Ha, Pinki. Jim, kabir. Qani, yurib qol. Bopla baxmoq qildim. Pushtirangli xonimni. Rosa maza qildim. Se
Bo'ldi. Kabir nom qochib ketishdi. Kim ekan ular? Bilmayman. Jayqan. Bor. Toqa! Ko'zingga qara. Haydi tezroq. Boruna. Tezroq. Qo'y bari. Olib kelinglar. Buni to'xtatinglar.
Yaqinlashma. Doğa. Aks holda uni uloqtiraman. Yaqinlashma dedim. Janob Abqay, bosh vazir siz bilan gaplashmoqchi. Xo'p. Alo. Eshitaman, sir. Noxush xabarlar eshityapman, nima gap? Sir, Jankashti Merchanning odamlari Jay Agnihotrining jiyanini olib qochishga harakat qilgan ekan. Bu to'polonda ko'pgina odamlar yarador bo'lishgan. Yaxshi, bu yerga o'zim borib hammasini nazorat qilaman. Bunday qilish siz uchun xavfli. Chunki bu yerdagi yaradorlarning hammasi jinoyatga daxldor odamlar. Hammasini o'zimiz nazorat qilib turibmiz. Yaradorlarga yordam ko'rsatilyapti, xavotir olmang. Sir, haligi o'sha Jay Agnihotri avval harbiy bo'lib ishlagan. Ha, haligi yana bir yomon xabar bor. Nima? Sir, uy joy vazirining kuyovi ham halok bo'libdi. Janob Abqay, zudlik bilan Jay Agnihotri bilan gaplashtiring. Xo'p, sir. Bu hodisa to'g'risida biror hujjat bo'lsa, birinchi bo'lib menga ko'rsating. Ungacha vazir bilan gaplashib olaman. Tushundim, sir. Aytganingizdek qilaman. Yaxshi. Alo. Boshingizga tushgan musibatdan afsusdaman. Rahmat. Sing sohib. O'ylashimcha, Jay bilan ko'rishib, yaxshilab gaplashib olishingiz lozim. Bu bilan nima demoqchisiz? O'zingiz o'ylang. Agar qonun doirasida ish ko'rilsa, Jaydan ko'ra siz ko'proq aziyat chekasiz. Mening maslahatim, Jay bilan gaplashib, kelishib oling. Uni sizni yoningizga olib borishga harakat qilaman. Xo'p. Nima desangiz shu. Mishra sohib. Eshitaman. Jay Agnihotri bilan o'lang. Xo'p, sir. Endi esa bolalarni tabriklash uchun bosh vazirimizni taklif qilamiz. Rahmat. Tashakkur, direktor sohib. Bolalar, sizga qisqagina hikoya aytib bermoqchiman. Qiziqarli va undan saboq olsa ham bo'ladi. Bir odam 5ta o'g'lini chaqirib, har birini qo'liga bittadan chop berdi. Va aytdiki, bolalarim, qo'lingizdagi chopni sindiring. Ular qo'llaridagi chopni osonlik bilan sindirdi. Keyin esa ota 5ta chopni bir qilib bog'lab, bitta o'g'lini qo'liga berib, uni sindirishini aytdi. U ko'p harakat qilib ko'rdi. Lekin uni sindira olmadi. Mana shuni aytadi. Kuch birlikda deb. Birlashsak, katta-katta muammolarni hal qilish. Nima bo'ldi, sir? Hech narsa qilmadimi? To'kurdi. Qizchaga qaranglar. Tuzukmisan? Ha. Qizim, sen yaxshimisan? Ha, sir. To'k urmadimi? Meni to'k urmaydi. Qo'lim yog'ochdan. Rahmat. Rahmat demang, sir. Uning yoniga mavida kelsa, 3ta odamga yaxshilik qiling. Ularga ham 3tadan odamga yaxshilik qilishini ayting. Bu gaplarni senga kim o'rgatdi? Bolalar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda bir xonim tashrif buyurgan edi. Rahmat. Qizaloq, rahmat dema.
Lekin imkon topilgudek bo'lsa, uchta odamga yaxshilik qil, xo'pmi? Xo'p. Va ular ham uchta dam odamga yaxshilik qilishini ayt, xo'pmi? Xo'p, amaka. Beta qizim. Men senga uchta odamga yordam berishimni va ularga ham uchtadan odamga ko'mak berishini aytishga va'da beraman. Bunga ishon. Omadi bor qizcha ekan. Mishra sohib. Qizcha aytgan gapni birinchi bo'lib kimdir boshlagan. Uni kimligini topishga harakat qilib ko'ring. Bunday inson bilan ko'rishishni istayman. Xo'p, sir. Sir, Jayagni xotirini raqamini topdik. Ulang. Alo. Jayagni xotirimisiz? Ha. Bosh vazirimiz siz bilan gaplashmoqchi. Marhamat. Men Pratxamman. Eshitaman, sir. Menga qara. Sing sohibni kuyovi bilan o'rtanglardagi voqeadan xabarim bor. Bunda kim aybdor? Barcha ma'lumotlarga egaman. Jay, bularni hammasi shu yerda yakun topishini istayman. Sing sohib bilan gaplashdim. Men bilan uni oldiga borib, ko'rishishingni istardim. Yo'q, sir. Bir marta u bilan ko'rishganman. Jay, yolg'iz o'zing hech nimani isbot qila olmaysan. Bu yo'lda nimaga erishmoqchisan axir? Sir. Haqiqat yo'lidan borib, faqatgina insoniylik burchimni bajaryapman xolos. Bu yo'lda olg'a qadam tashlab, o'z kasbimga sodiq qolganimni isbotlamoqchiman, sir. Yasha, Jay. Uchrashamiz. Bugun kechqurun. Xo'p, sir. Jay, men sing sohib bilan gaplashib olmoqchiman. Sen tashqarida kutib tur. Sing sohib nima qilyapsiz? Bu harakatlaringiz bilan mavqeingizga putur yetkazishingiz mumkin. Men haqimda qayg'urma. O'zingni o'yla. Lo, mana, o'zing haqingda bilib ol. Jay Agnihotri bosh vazirni o'ldirdi. Natijada uy vaziri Dasharath Singh yangi bosh vazir. Bu qanaqa ahmoqgarchilik? Bu ahmoqlik emas. Kelajak. Chunki buni ertaga hamma o'qiginicha sen bu olamda bo'lmaysan. Jay! Tezroq, ularni ushlanglar. Sing sohib. Ushlang ularni. Yo'q qilinglar. Agar qochib qutilsa, hammamiz o'ldik deya bering. Ana ular, ushlanglar. Bu payt uyingizda bo'lsangiz, voqea qanday sodir bo'ldi? Bu shaxs, adashmasam, Jay Agnihotri edi. Pratxan sohibni o'zi uni biznikiga olib keldi. Hamma hujjatlarimiz tayyor bo'libdi. Undan keyin Jay aqli hushini yo'qotdi. Pratxan sohibni o'g'irlab olib qochib ketishga urindi. Xodimlarim uni orqasidan yugurdi. Pratxan sohibni qutqarish uchun xodimlarimni bitta qo'ymay urayotganida
Mana qarang, menga ham shikast yetkazdi. U terrorchi, terrorchi. Faqat jinnigina emas. Biz hozirgina u haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Ana shundan keyin u oldin harbiy bo'lib faoliyat yuritgan ekan. Es hushi joyida bo'lmagani uchun u yerdan ham haydab chiqarilgan ekan. Yo'q, gapiryapti-ku. Bu vatanparvar inson ayrim sabablarga ko'ra ishdan chetlashtirilgan. Lekin uni vatanparvarligini qalbimizdan chiqara olmaymiz. Sumit. Sumit. U omon qolishi kerak. Sir. Sir. Ularni qayerdaligini aniqladik. Qadam. Ha, sir. Jay qayerdaligi aniqlandi. Bo'ldi, xavotir olmang. Uni qo'lga olamiz. Babu. Babu. Nararoqda. Darvozam. Eshikni ocha ko'rmang. Jay, uni ahvoli yomon. Ko'p qon yo'qotyapti. Tezroq kasalxonaga olib bormasak bo'lmaydi. Mashinani hayda. Bularni o'zim to'xtatib turaman. Jay! Jay, bo'la qol! To'xtama! Ana u! Bo'l, tezroq! Bo'lsang-chi! Ketaveringlar dedim! Qani bo'l. Ichkariga olib kiramiz. Tezroq. Doktor. Yo'ldan qoching. Tezroq yo'lni bo'shating. Iltimos. Alo, alo. Sig sohib. Men majlisga ketyapman. Yangiliklardan xabardor bo'lib turing. Sir. Noxush xabar bor. Nima? Pratxan sohib kasalxonaga yetib bordi. Meni xodimlarimni do'pposlayotganida menga ham shikast yetkazdi.
U faqat jinnigina emas. Nima bo'ldi, Sumit? Jey qani? Kechirasiz. Ukangiz Pratxan sohibni o'ldirmoqchi bo'libdi. Bunga fikringiz? Ukam haqida ko'rsatilayotgan va aytilayotganlarni bari yolg'on. Aksincha, u Pratxan sohibni jonini saqlab qolish uchun o'z jonini xavfga qo'ydi. Ayrim odamlarning gapiga qaraganda, ukangizni axloq qushi joyida emas ekan. Sen sohib uni terrorchi deb aytyapti. Bunga fikringiz qanday? Ukam rostgo'y va haqiqatparvar inson. Uning fikricha vatanni himoya qilish uchun harbiy libos kiyish shart emas. Uning ajoyib bir g'oyasi bor. Rahmat aytmang. O'rniga 3ta odamga yordam bering. Ularga ham 3tadan odamga yordam qilishini ayting dedi. Uning yo'lidan yurib bir-birimizga suyanchiq bo'lsak, buning nimasi yomon? Bunday odam haqida aqli hushi joyida emas deb aytishga qanday jur'at qilarkan? Dada? Bu ayol ham bizni maktabimizga kelgan xonimni gaplarini aytyapti. 3ta odamga yaxshilik qiling va ularga ham 3tadan odamga yaxshilik qilishini ayting. Alo. Televizorni ko'ryapsanmi? Ha. Nimalar bo'lyapti? Oh!
Alo oğlum. Oilam bilan o'ynashdan oldin. Men haqimda bilib olsang. Yaxshi bo'lardi. Jay hali tirik. Yaqa qaranglar. Ana u, ushlalaring uni. Endi qochib qutula olmaydi. Bo'la qolinglar. Tezroq yugur, qochib qolmasin. O'tir. Rulni bor. Bu kim bo'ldi? Jay. Kapitan. Uni tezroq olib keting. Ukam haqida ko'rsatilayotgan va aytilayotganlarni bar yolg'on. Uni ajoyib bir g'oyasi bor. Rahmat aytmang. O'rniga 3ta odamga yordam qiling. Ularga ham 3tadan odamga yordam qilishini ayting deydi. Uni yo'lidan borib bir-birimizga suyanchiq bo'lsak, buni nimasi yomon? Bunday inson haqida aqli hushi joyida emas deb aytishga qanday jur'at qilar ekan? Sir, iltimos, qimirlamang. Siz yotishingiz kerak. Yo'q. Sir, lekin doktor, meni yaxshiman. Unga yaxshilab qarang. Men tirik qolganligim faqatgina Jay Agnihotri tufaylidir. Lekin sen sohib aytgan edilar-ki, Jay Dashrat Singh yolg'on gapiryapti. Aslida o'zini miyasi aynib qolgan. U meni o'ldirishga harakat qildi. Lekin buni Jay Agnihotrini bo'yniga qo'ydi. Unga tuhmat qildi. Aslida unga o'xshaganlarni terrorchi deyish lozim. Jamiyatning haqiqiy dushmani Dashrat Singh. Jay Agnihotri emas. Ay qariya. Kimga qo'l ko'targaningni bilasanmi? Uringlar yaramasni. Uringlar yaramasni. Abla! Tegmanglar menga! Yo'qollaring! Qutqar meni, Manik! Nega turibsan? Qutqar meni!
Oğlum. Oye. Kapitan. Sen bilen faxrlanamiz. Rahmat. Rahmat ki hojat yok. Uni o'rniga 3 ta odamga yordam qil. Ularga ham 3 tadan odamga yordam qilishini ayt. Sen bu g'oyang qanchadan qancha odamni birlashtirdi, Jay. Yaxshilik sari intilyapti. Ko'rishni xohlaysanmi? Yaşasın Jay! Yaşasın Jay!